Farishtalarga iymon. Islom musulmonlarni farishtalarga iymon keltirishga chaqiradi. Bu iymon ruhiy hayotning asoslaridan bir asosdir. Bunday hayot esa kishilarni faqat yaxshilikka undaydi. Bundan maqsad insonni kamolot cho'qqisiga olib chiqishdir. Shuning uchun ham farishtalarga iymon keltirish Islom dinining asoslaridan biridir. Qur'on inson tuproqdan, jinlar o'tdan yaratilganini aytib o'tgan. Lekin farishtalar nimadan yaratilganini payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'z hadislarida farishtalar nurdan yaratilgandir deb bayon qilganlar. Shundan ko'rinib turibdiki, ular latif, ko'zga ko'rinmaydigan, ushlab bo'lmaydigan narsadan yaratilgan ekanlar. Biz farishtalarni ko'zimiz bilan ko'rmasak ham, aqlimiz ularning borligini inkor etmaydi. Hozirgi zamon ilmiy tajribalaridan so'ng ayon bo'ldiki, insonning ko'zi nur tezligidan sekinroq harakat qiladigan narsalarnigina ko'rar ekan. Nur tezligi 186 ming mil harakat tezligida, ya'ni 186 ming mil harakat qiladigan barcha narsalarni inson ko'rishi aslo mumkin emas ekan. Qolaversa, hech bir asbob bilan ham ko'rib bo'lmas ekan. Shunday ekan, nurdan yaratilgan farishtalar nur tezligida harakat qilsa, ularni ko'rib bo'ladimi? Inson o'zi ko'rishga qodir bo'lmagan narsalarning barini yo'qqa chiqaraverishi ham aqldan emas. Olimlar bugungi kunda inson barcha narsani bilib oldi deb da'vo qilayotganlari yo'q. Deyarli har kuni yangi bir ilmiy kashfiyot bo'lib, inson bilmagan narsalar yuzaga chiqmoqda. Shu yangi paydo bo'lgan narsalar avval yo'q edi-yu, inson kashf etganidan so'ng vujudga keldi yoki paydo bo'ldi desak adolatdanmi? Albatta, adolatdan emas. Ular avval ham bor edi, lekin inson bilmas edi.